Oddiy reys, ya'ni chegara ochilishi haqida muhim xabar. Ushbu videoda oxirgacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videoda oxirgacha ko'rmasdan turib, Instagramdan yana bir xil savol yokida kommentariyada o'zingizni ko'rsatib, so'kinishga hojat yo'q. Bu albatta ba'zi bir so'kingan ongi pastlarga tegishli. Aziz vatandoshlar, bir-birimizga yaxshilik qilaylik. Sizlar ham men uchun bir dona like bosishlarda, ya'ni yaxshilik qilishlarda iltimos qilaman. Zero sizlardan hech narsa ketmaydi. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak, sababi biz bir xalqmiz. Demak, like bosganlarga kattakon rahmat degan holatda videoni boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Maddiy va siz ayni onda Max Maddiy kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, videoda boshida har doimgidek an'anaga ko'ra pastda obuna tugmasi bor. O'shani bosib obuna bo'lishingizni iltimos qilaman va bu videoni boshqalarga ham podelitsiya, ya'ni Telegram gruppalari bo'lsin, WhatsApp gruppalariga bo'lsin, yuborishingizni iltimos qilib qolaman. Zero aytganimdek sizdan hech narsa ketmaydi. Ha, bu orada agar charter reys yokida oddiy reysga tushunmasanglar, yana ham to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyani boshiga bir kanal qilib qo'yganman, men tavsiya qilgan kanal. O'sha kanalga o'tsangiz, bir qancha ma'lumotlar bor, videolar bor. Obuna bo'lgan holatda bemalol kuzatishingiz va albatta o'z savolingizga javob olishingiz mumkin. Shaxsan o'zim tavsiya qilaman. Aziz yurtdoshlar, demak, tayyor bo'lsangiz, videoni boshlaymiz. Bundan oldingi videoda chegara ochildi deb video chiqarganman va bir qancha ongi past deymanmi yoki prosta shu narsani xohlaydigan insonlar deymi yoki o'zi inson deyishga bular loyiqmi, so'kinib yozganlar bor o'sha videoda kommentiga, ya'ni bir narsalar deb. To'g'risi hammasini ham o'qiganim yo'q. Nimaga ko'pchilik aytayaptiki, yolg'on gapiryapsan, meni qo'limda emas. Birinchi boshi videoda boshida shu narsani aytdim aziz vatandoshlar. Chegaraning ochilishi, ochilmasligi men hal qilmayman. Tashqi ishlar vazirligi aprel oyida 30-iyun, ya'ni 1-iyulgacha chegara yopilgan deb o'sha paytda xabar bergan. Chegara zaten yopiq edi. Ko'pchilik chegara yana yopilibdi, boshqa deganlar bor. Chegara yopilgan edi va bular plan bo'yicha, o'sha hisob-kitob bo'yicha birinchidan chegarani ochish kerak bo'lgandi. Va ko'p esingizda bo'lsa 10-15-iyun kuni chegara ochildi, ya'niki qaysur ma'noda uje hozir reyslar bor. Reyslar qatnayapti. Faqatgina bu reyslar albatta hammaga ham emas, sanoqli insonlarga. Bu kimlar bo'lishi mumkin? Yaqinlari o'sha kasal bo'lgan yoki operatsiya qilish kerak bo'lib qolgan yoki operatsiya bo'lgan bo'lish kerak bo'lgan bir chat elda qolib ketgan vatandoshlarimizga yoki student talabalarga, shartnoma asosida ishlagani ketayotganlarga, xullas shunaqa sababli insonlarga 15-iyundan beri reyslar ochilgan va 1-iyuldan beri ham o'sha 1-iyuldan oddiy reyslar ochilishi kerak edi va o'sha ochilishiga 3-4 kun qolganda xabar chiqdi. U xabarda aytishiga qaraganda chegara ochiladi albatta, faqatgina ro'yxat asosida, ya'niki qizil, sariq, xuddi svetoforda rangidagi ranglarga bo'lib bo'lgan sariq, qizil, yashil, xullas shunaqa ranglar bor. Uzr, hozir qizil birinchi keladi, uni shuni sariq bilan joyini almashtirib, mashina ham birpas kommentariyada gapiradi. Xullas nima demoqchiman, bunaqa yo'llarda o'sha kelishlarni shunaqa yo'lakchalarga bo'lib bo'lgan va ayni onda chegaradan uje chegara o'zi aslida ochilgan deyishyapti ko'pchilik va kelishni boshlashgan. O'sha yashil yo'lakchadagilar kelishni boshlayapti va ularga hozir mojna. U davlatlar ata adashmayotgan bo'lsam, Xitoy, Yaponiya, Koreya, xullas shunga o'xshagan davlatlar, ya'ni umuman kasallar yo'q, ya'ni nolga tushgan davlatlar. O'sha koronavirus nolga tushgan davlatlar. Bularga ruxsat bor. Bular yashil yo'lakchada. Endi sariq yo'lakchada kimlar bor? Bular o'sha 50-50 hisoblanar ekan yashil yo'lakchadagilar. Ulardan Malayziya bor, adashmayotgan bo'lsam, Singapur, xullas bir qancha davlatlar. Endi eng asosiysi qizil. Ya'ni siz bilan meni kutayotgan, siz bilan meni hal qiladigan davlatlar. Va asosan shu qizil yo'lakchadagi davlatlarda deyarli juda ham ko'p o'zbeklar bor davlatlar. Bular qaysilar? Turkiya, Qozog'iston, Ukraina, Rossiya, adashmayotgan bo'lsam, Belarusiya, xullas aynan o'zbeklar eng ko'p bo'lgan davlatlar. Bular hozir qizil yo'lakchada va hozir sizlarga podrobni tushuntirib o'taman. O'zi umuman chegara ochildimi, ochilmadimi yoki qachon ochiladi, hammasini ham tushuntiraman. Chunki ha, iloji boricha tayiga yetishga harakat qilaman. Shu bu davlatlar qizil yo'lakchaga bergan va bu qizil yo'lakchadagilar osonlikcha O'zbekistonga kira olmaydigan davlatlar. Aziz vatandoshlar, shu narsani aniq aytib qo'yay. Qachon to'chni ochiladi? Qachon o'zi yopilgan? Bunaqa xabarlar umuman yo'q.
Tashqi ishlar vazirligida ishaninglar Ertamandan kechgacha kuzatyapmiz, Ertamandan kech qarayapmiz, na chegara yopilgani haqida, na chegara ochilgani haqida, qaysi davlatlar qachon kirishi haqida. Umuman siz bilan menga kerakli ma'lumot yo'q. U yerda o'sha tashqi ishlar vazirligida, ya'ni siz bilan bizga umuman qiziq emas va foydasi yo'q ma'lumotlar bor. Hindistonda elchixonasi bilan bosh vazir ko'rishdi, yana qayerdadir elchixonasi bilan telefon orqali gaplashildi. Xullas shunaqa, ya'ni siz u yerda o'qisangiz, hamma o'sha gaplashganlar deyarli bir xil ma'lumot. Koronavirusni kamaytirishimiz kerak, koronavirusga kurashni kuchaytirishimiz kerak. Ya'ni siz bilan meni kutayotgan savolimizga javob yo'q aziz yurtdoshlar. Ya'ni o'shaning uchun iloji boricha siz ham meni ham to'g'ri tushunishga harakat qilinglar. Qani chegara? Chunki bular aytishganki, birinchidan chegara ochiladi. Meni o'zimi taxminim aytadigan bo'lsam, bular ulgimadi. Ya'ni o'sha tashqi ishlar vazirimi deymi yoki umuman o'sha chegarani ochish bilan shug'ullanadigan tegishli insonlar ulgishmadi. Yo'kida bularda o'sha buyruqni, bular ham buyruq kutishyapti. Tepadan buyruq bo'lishini kutyapti. Yo'kida o'sha aytganimdek oddigina ulgishgani yo'q. Nima ulgimadi desanglar, haqiqatan bu narsa juda ham qiyin narsa. Bu narsani har kim ham epla olmaydi. Lekin xafa bo'ladigan narsa shuki, chegaralarda qop ketgan o'zbeklar qiynayapti. Siz bilamiz, mana Turkiyadamiz, uyimizdamiz, men qiynayotgan bo'lsa ham, zato uyingiz bor, bemalol yashayapsiz. Rossiyadagilar ham shunda. Lekin ayni onda bilsanglar, Qozog'istonda chegarasida o'zini vataniga kira olmayotgan vatandoshlarimiz bor. Mana bularni o'ylasak bo'ladi. Har kuni u yerda janjal, har kuni o'sha ur-ur, sol-sol, har kuni o'sha yerda g'alaba bo'lyapti. Birontasi chiqib bu narsani to'xtatish uchun yoki bularga dalda berish, na yordam beryapti, na ma'lumot beryapti. Xullas, hech narsa yo'q aziz vatandoshlar. Ya'ni shaxsan meni ham to'g'ri tushunishingizda xolasdim, chunki chegarani yopildi, bo'ldi avgustgacha degan xabarni o'zi yo'q. Chegara ochilgan, 100% mono davlatdan mol kunni kiradi degan xabar ham. Endi tegishli yerda ishlaydigan vatandoshlarimizdan, aka-hol tanishlardan so'radim. Ularda aytishiga qaraganda 15-gacha ochishdi, ya'ni 15-gacha bu narsani yo'lga qo'yishdi, o'ylayapmiz va 15-gacha bu narsa hal bo'ladi deyapti. O'zi dokumentda chegara ochilgan aziz yurtdoshlar, chunki chegara yopildi degan narsa yo'q. Chegara o'zi dokument bo'yicha birinchidan ochilishi kerak edi, o'sha narsa ketyapti. Hali yopildi ham degan yopildi degan ham xabar ham yo'q. Normalda faqatgina bular reyslarni qabul qilmayapti hozir nimagadir. O'sha aytganimda yo'q ulgumayapti yoki bironta qanaqadir prichina bor. Endi bu prichina nima bu deyishingiz mumkin, bu narsa oddiy narsa. O'zbekistonda kasallik juda ham ko'payib ketmoqda, haligacha ham ko'payapti va bu narsani oldini olish bo'yicha va bizda bilasa tibbiyot, meditsina umuman tayyor emasligini inobatga olgan holatda aynan shu narsa to'siq bo'lib turibdi hozir. Atak hech qanaqa bir chegara yopilib ketdi, chegarani avgustgacha yo'q 1 yilgacha yopor degan xabarni o'zi yo'q. Prosta o'sha reyslar ham kutib turibdi. Bular hamma Turk havo yo'li bo'lsin, O'zbek, Qozog agon deyishini kutib turibdi. Bo'ldi, davay, mol kundan. Bu o'sha gapni o'zi hozir umuman o'rtalarda yo'q. Shu xabar chiqdi, o'sha oddiy 15-dan o'sha sababli insonlar keta oladi degan, bitta ham o'shaqa ketgan insonni ko'rganim yo'q. U ham menimcha amal qilinmayapti ayni onda. Yana bilmadim, shaxsan o'zim ko'rganim yo'q. Xo'p, mana ko'pchilik menga yozyapti xafa bo'lib, nimaga chegarani ochmayapti yoki nimaga bizni biz o'zimiz vatanimizga qayta olmayapti? Bu savollarga to'g'risi men javob bera olmayman. Sababi Turkiya o'sha karantin Turkiyada boshlanishiga bir oydi ichida o'z vatandoshlarini umuman butun dunyodan olib kelib olgan, o'sha 14 kun karantin qilib uylariga jo'natib yuborgan. Ya'ni Turkiyada chet elda qolib ketdi, chegaradan kira olmadi degan vatandoshlari bo'lgani yo'q. Endi bizda o'zingizlar bilasizlar, meditsina juda ham kuchsiz bo'lgani uchun va hamma o'sha talabalar, studentlar mana zo'r yerlarda o'qishatdi. O'sha pulni deb ochko'zlik bor bizda bilasizlar o'zbeklarda. O'sha pulni katta oila olaman deb chet ellarda qolib ketgani uchun bizda bu narsani rivojlanishi bo'lmagani uchun ham mana mashtab bo'lib sudralib yuribmiz aziz vatandoshlar. O'shaning uchun har doim kimdir vinovat, aybdor qilishdan oldin sal o'zimizga ham bunday qarab qo'ysa yaxshi bo'lardi. Chunki bizda ham o'zimizda ham bor. Har xil jinniketni so'kinishdan ko'ra tavoratni qilib, 2 rakat eplasiz albatta namozni o'qib, chiroyli Allohdan so'rang. Chegaradagi vatandoshlarimiz uchun, o'zimiz uchun, menga so'kinganingiz bilan boshqasiga so'kinganingiz bilan bir narsani siz rishat qilib qo'ya olmaysiz va hech qachon qila olmagansiz. O'shaning uchun menimcha kerak emas. Sizlar bilan men Muhammad Jamoliddin va tez orada yangi videolar orqali ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Okay.
to turn it up.